10 yildan beri Rossiya boraman. Uyimda ahvolni qaranglar. Bitta remont qilayman. Bu qo'shni uyini qaranglar. Qayerdan pul olyapti, nima qilyapti? Hozir boplayman. Mana shu loyqani surkayman, boshqatdan qiladi. Olchasi ham rosa pishibdi. Meni uyimda olcha ham pishmaydi. Bu ko'chasini qaranglar. Ko'chasida bori hatto adirgullar ham o'sadi. Meni ko'chamda bitta azriq ham o'smaydi. Ko'kanak bo'lgani uchun shunaqa shekil. Loyqa surkayman, qaytib o'ng'a olmaydi. Kecha qilib shekilda ko'rmay qolibman-da, mana emasan. Olchani surkadim, loyqani surkadim, dabdalar chiqdi. Qo'shni menga qarang. Pulni qayerdan olyapsiz? Nima qildingiz? Menga bunday tavsiya bering, uyimda qarang ahvolni. Qochib turing mana. Nima o'zi bu? Siz ming loy suykang, ming nima qiling, bunday yuksash ketdi, bo'ldi. Qaytadan oppoq bo'lib qoldim. Nima o'zi materiali bunizda? Yetib ketgan men bu. Nech puldan qildirdingiz? 90 ming so'mdan qilib ketishdi. Nima olib berdingiz? Lesa yotoq joy oziq. Bo'ldimi? O'zlaridanmi hamma yo'q? Hamma yo'q o'zlari. Meni uyim qing'ir qiyshig'i chiqyapti. Buni qilalarmi ustalaringiz? Обязательно qilib berishar ekanda, mana qilib ketishdi-ku, chiroyli. Garantiya bormi? Ko'chib ketsa kerak. Bu ertaga. 10 yil garantiya berishdi. 10 yil garantiya berdim. Nomerini bering. Nomeri ekran tagida bo'ladi, bemalol. Telefon qilsam kelib o'lchab o'zlari qilib ketaveradimi? Ha, telefon qilasiz bo'ldi. Menga qarang, shunaqa narsalar yangilik bo'lganda bunday telefon qilib yoki kirib aytib turing, ko'kanaylar qilavermasdan. Bo'ldi. Bo'ldi, men ham qildirib olaman, zo'r bo'ladi.